tizimni o'zgartirish nimalar bilan bo'ladi? Boshladik. Endi akalar, Buyuk Britaniyada 2001-yil o'ta zo'r tajriba bo'lgan. 248 odam bilan tajriba o'tkazishgan. 3ta guruhga bo'lib chiqishgan. Birinchi guruh ma'lum bir mashg'ulot bilan shug'ullanish kerak bo'lgan, hammaga shunaqa vazifa qo'yilgan, haftada necha marta shug'ullanishi kuzatilgan. Birinchi guruhga shunchaki shu ish bilan shug'ullaninglar degan vazifa qo'yilgan. İkinci guruhga shu endi sport bo'lgan bu, o'sha narsa bilan shug'ullansangiz, qanaqa yurak qon tomiriga, tanangizga, umuman hayotingizga, ruhiyatingizga ta'sir borligi haqida ma'lumotlar berilgan. Uchinchi guruhga shart shunday qo'yilganki, o'sha qayerda va qaysi paytda shu ish bilan shug'ullanishini aniq yozish beriladi. Tushunasizmi? Vaqt bilan joy bilan chegaralab qo'yadi o'sha qiladigan ishini. Ozgina aniqlik kiritishadi. Va oradan bir qancha muddat vaqt o'tgandan keyin kuzatishadi. Birinchi va ikkinchi guruhni bor yo'g'i 35-38% odam haftada eng kamida bir marta ana shu mashg'ulot bilan shug'ullanadi. Uchinchi guruh, men falon joyda shu paytda shu ish bilan shug'ullanaman deb yozib qo'yganlar 91% bir haftada eng kami 2+ marta shug'ullangan bo'lar ekanda. Ya'ni biz odatlar shakllantirayotganda o'zimizni mavhumlik bilan aldaymiz ekan. Men Qur'onni Karimni yodlashim kerak. Men haligini sport bilan shug'ullanishim kerak. Men kitob o'qishim kerak deb yozamiz ekanda, na yerda adres bor. Na yerda bir vaqt bor. To'g'risi, kimdir sizni uchrashuvga chaqirsa, joyi bilan vaqtini aytmasa, yuraverasiz-ku Toshkentda aylanma shunaqasi, qayer boshim kerak. Aniqlik bizni hayotimizda juda muhim rol o'ynar ekanda. Qarang, shu yerda o'zini hisoblaydigan bo'lsak, haligi 3 barobar foizda yutilyapti va shug'ullanishni o'zida 2+ bo'lgani uchun 2 barobar yutilyapti deydigan bo'lsak, 6 barobar sizni hayotingizni o'zgartiradi bu aniqlik. Ya'ni 600%ga sizni samaradorligingizni oshirish mumkin bu narsa. Ya'ni men sizga aytaman, men soat shunda mana shu joyda, hatto uyingizni xonasigacha aniqlab qo'yingda, soat shu bo'lganda o'tirib haligi Qur'on karimat aytgan bo'ladi. Soat shunda o'sha joyda men sportni shug'ullanayotgan bo'laman. Faron joyda balkon kitob o'qiyotgan bo'laman. Joyi va vaqtini aniqlashtirishimiz kerak. Juda zo'r ish edi. Sirab ko'ring.